Assalomu alaykum. Efirda xalqaro hayot dasturi. Amerika ovozining Washingtondagi studiyasida men Odil Rozaliyev. Bugun 19-iyul payshanba. Estoniya keng ko'lamli kiberxurujga uchragan ilk davlatlardan biri. G'arb kuzatuvchilariga ko'ra 2007-yilgi xuruj Rossiyaning ishi. NATOning kiberxavfsizlik markazi ayni damda Estoniyada joylashgan. 2020-yilgi yozgi olimpiada nishonga olinishidan xavotirga tushgan mezbon Yaponiya yaqinda shu markazga qo'shildi. NATO a'zolariga ko'ra tobora kuchayib borayotgan kiber tahdidlarga alohida e'tibor qaratish lozim. Kiberxavfsizlik markazida turli xil kiberxurujlar, masalan, elektr tarmog'i yoki suvni tozalash stansiyalariga hujumlardan himoya usullari mashq qilinmoqda. It is about friendly competition. Bu yerdagi markazda ittifoqchi davlatlar do'stona raqobat qiladi. Unga ko'plab mamlakatlar a'zo bo'lgani uchun bunday markazga dunyoda teng keladigani yo'q. Har bir davlat kiberxavfsizlik bobidagi eng yaxshi tajribalari bilan o'rtoqlashadi, bir-biridan o'rganishadi, deydi soha mutaxassisi Sim Alatalu. Ssenariylar xayoliy bo'lgani bilan tahdidlar haqiqiy. Everything is technology. Hamma narsa hozir texnologiyaga bog'liq. Demak, hakerlar hujumiga uchrashi mumkin, deydi Alatalu. 2015 va 2016 yillarda Ukraina elektr tarmog'i hakerlar xurujiga uchrashi oqibatida tizim bir necha soat ishdan chiqdi. Rasmiy Kiyev Rossiyani aybladi. Tahlilchi Ben Nimmoning aytishicha, veb-sayt va ijtimoiy sahifalar orqali soxta xabar tarqatish ham jiddiy xavotir uyg'otmoqda. Rossiyaning AQShdagi shu kabi kompaniyasi 2014-yil aprelidan 2017-yil oktyabrgacha yopilgunga qadar davom etdi. 3,5 yillik amaliyotga 100 kishi jalb qilindi. Ijtimoiy saytlarda minglab sahifalar ochildi. Yana 50 ming bot sahifalar ishladi. Rossiya juda katta ishni amalga oshirdi. RT va Sputnik kabi davlat tashviqot matbuoti ham bu ishga jalb qilingan, deydi Washingtondagi Atlantika Kengashi tahlil markazi eksperti. NATO rahbarlari bu tahdidlarni jiddiy qabul qilyaptimi? 2 yil oldingi vaziyatga qaraganda ancha yaxshi tushuncha shakllangan. Hatto NATOning so'nggi sammitida qabul qilingan bayonotda dezinformatsiya ilk bor tilga olindi va gibrid urushning bir qismi sifatida tan olindi, deydi ekspert. NATOga a'zo davlatlardan biri kiberxurujga uchrasa, alyans nizomining 5-chi moddasi kollektiv mudofani ishga solishga imkon beradi. Sanksiyalar qarshi kiberxurujlar, hatto qurolli hujum javob chorasi bo'lishi mumkin. Siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Washingtondan men Odil Rozaliyev. Xayr, salomat bo'ling.